Assalomu alaykum, Hilolli o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolasi Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida Bo'laq qishlog'ida kurashimiz mana yakuniga yetdi. Hozir to'ydor akalarimizni xonadonimiz, mana hamma polvonlarimiz yig'ilishib mana o'tiribdi. Zohid polvondan tortib hammasigacha mana Dadaxon polvon ham akalarimiz hamma mana shu yerda. Mana Zohid polvon ham hamma shu yerda. Ishonba bilan nima deb qo'ying, endi bir duoga bersalaringiz. Hammasi katta-katta zotlar bilan kelish nasib bo'lsa, shu Surxondaryo ham o'rnosi namozi. Allohu akbar, mana juda yaxshi. Katta polvonlar hamma shu yerda. Dars polvondan tortib hammasi. Xudo xolosa ertaga Buxoroda kurashda uchrashamiz. Juda katta kurashimiz, xudo xolosa. Dars polvon muxlislarga bir nima. Rahmat charchang. Ehson polvon bir nima muxlislarga. Qolasan gazim, charchamaydi. Do'stlar, mana shunaqa gaplar, xudo xolosa juda ham katta kurash bo'ladi ertaga. To'yda akalarimiz ham katta kurash bo'ladi degan oltin so'z juda katta kurash, zo'r bo'ldi. Dadaxon aka, Dadaxon aka, muxlislarga bir nima deb qo'ying endi. Muxlislar ko'p. Sizga ham rahmat katta ekan. Kiraz yerga tegmasin. Bosingiz. Mana, xudo xolosa.